Siz nimaga slaytda ko'rsatmadingiz shuni deyapman men sizga. Men undan xabarim bor, sudda ham qatnashganman. Yaxshi o'rab ko'rsatamiz. Gapni cho'zmang. Aka, siz gapni cho'zmang. Biz savol javobga o'tdik. Siz javobga qisqa javob bering savolga. Siz Yo, master adavatım yok. Prosto kanunu göğüne. Bir de halk desiz, pak desiz. Benim mülküm bu. Ben mülkümü halagança tasarruf etmem. Yapsa da sizin bir kararda. Makarak, mülkiyiz bu değil. Benim üzümü mülküm. Üzümü mülküm. Makarak. Makarak güzel olsa inen kadar sıfı hap kerar. İnen ben verdim. Biz aram yerliyem bu. Biz aram ağamız. Bunu açtırmam özellik. İnen hem meçki var. İnen bu kasim yeri. Bunu tünes mi? Hem meçki var. Hem meçki var şimdi yine. Hem meçki şu alama yerliyem. Biz aram belgem bu alama yerliyem. Hem meçki şu kasimdik. Kanan içe de alan kırın. Yalganını almadım dep durdu. Yok. İnen siz bu erzenizi koyun bu erzenizi. Bu erzenizi başka yap bana. İmanda mülk şekil gelden doğrusunda benim yerim bu. Bir et. Yaşar abi, bir ne sana tamam? Yaşar bu oturup dur ağzımı sana. Ben bir ne sana söyleyip bulayım, kendin çıkıp gitemem bir de. Yaşar. Çıkıp gitemem, ne yaparsanız da. Söyleyip bulayım, kendin gitemem. Söyleyip verirsen, bir de borçak yapma bu yaptık orada. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 7-may sanasida biz Xorazm viloyat qurilish nazorat inspeksiyasida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida qatnashdik. Endi qisqacha aytadigan bo'lsak, bu anjumanni biz anjuman deb hisoblamaymiz. Chunki anjuman o'tkazilish qoidalariga rioya qilinmadi. U yerda qurilish nazorat inspeksiyasi boshlig'i faqatgina o'zini qilgan ishlari, keyin shu yerda masalan uchun o'zini yaxshi ko'rsatish uchun 5-6 ta fuqarolarni olib kelib, o'zini tarafdorlarini olib kelib, o'zini maqtash, ya'ni uni o'ziga agar noqonuniy qurilishlar bo'yicha savollar beradigan bo'lsang, o'sha savollarga javob bermaslik, shunaqa maqsadlar qilingan ekan. Endi qarang, bizda masala ko'p edi. Haqiqatan mana xalq kelib bizga murojaat qilyapti. Ularning murojaatini biz o'rganyapmiz, joyiga chiqyapmiz, ko'ryapmiz. Haqiqatan noqonuniy qurilishlar bor. Biz uni ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Bugun shu savollarni beramiz desak, bunga unchalik imkon bo'lmadi. Hali o'zingiz videoda ko'rasiz qanday holat bo'lganini. U yerda janjal bo'lib ketdi. Bir fuqarolar gasimni yonini oladi. Tadbirkor gasimdan norozi. U holatlarni o'zingiz ko'rasiz. Urganch tumanida qurilish noqonuniy qurilayotgan mana bizga ahvoli chiqyapti shu yerda. Namunaviy loyiha asosida qurilgan uylarning yonida ekin yerlari, misol uchun daraxtzorlar, bolalar maydonchasiga qurilishga berib yuborilgan. Bugungi kunda qurilish qilyapti, shu yerda aholisi bizga kelib aytyapti, bizni maydonchamizni olib qo'ydi deb. Biz ushbu holatlarni ham yetkazamiz desak, u yerda bunaqa vaziyat bo'lmadi. Shuning uchun qurilish vazirligidan biz iltimos qilardik, agar sizni qurilish nazorat inspeksiyangiz matbuot anjumanini tushunmaydigan bo'lsa, iltimos bir tushunadigan rahbar qo'ying. Keyin noqonuniy qurilishlar bo'yicha gasimni vakolatidagi masalalar bo'yicha bizni savollarimizga javob bersin. U yerda misol uchun savolni qo'ydikmi? Ha yoki yo'q. Aniqlashtirib berish kerak. Uni cho'zib boshqa tomonga tortib o'tirish kerak yo'q. Hali videoda o'zingiz ko'rasiz barcha holatda nima bo'lganini. Qanaqa qilib o'zini olib qochyapti? Qanaqa qilib savoldan chiqyapti? Yana bir tadbirkorlik ishini aytyapti, Gudrival masalasi deb. U masala bo'yicha biz o'zimiz surishtirib o'tirganmiz. Uni qurilish vazirligidan kelgan mutaxassislar ham to'g'ri deb topgan, lekin Xorazm viloyat qurilish nazorat inspeksiyasi ko'p holatlarni noto'g'ri deb topgan. Qurilish vazirligiga hattoki xat ham chiqargan. Qurilish vazirligidan javob xati ham kelgan, dalolatnomani ilova qilib jo'natgan Toshkentdan tayinlangan mutaxassislarniki to'g'ri deb. Ya'ni Xorazm viloyat qurilish nazorat inspeksiyasiniki noto'g'ri ekanligini ular ham tasdiqlagan. Lekin nazorat inspeksiyasi boshlig'i B. Qurbanov umuman boshqacha talqin qilyapti. Onasi meni yonimga keldi, kechirim so'radi, yig'ladi meni yonimga kelib deyapti. Biz tadbirkordan so'rasak, unaqa holatlar bo'lmagan ekan. Xo'p, biz u holatlarni ham yaqinda surishtiruv o'tkazib, barchasini gaplashamiz. Kerak bo'ladigan bo'lsa, u tarafni ham, bu tarafni ham eshitamiz deb hammasini olib chiqamiz. Hozircha sizga biz mana shu videodan bugun bo'lib o'tgan anjuman videosidan qisman holatda biz sizga qo'yib beramiz. To'liq qismini kelgusida xudo xolasa yaqin kunlarda biz sizga uni batafsil ko'rsatamiz. Hozircha mana shu qisman holatlarni ko'ring. Agar savollaringiz bo'lsa, shu holat bo'yicha kommentariyalarda yozib qoldiring. O'ylaymanki, xudo xolasa tez kunlarda biz bu matbuot anjumanini ochiqlik, aniqlik tarzda o'tkazamiz. Agar qurilish vazirligi haqiqatdan O'zbekistonda qurilishlarni qonuniy bo'lishini, O'zbekistonda xalq manfaati ustun bo'lishini xohlasa,
Kuruluş Nazorat İnspeksiyası, Kuruluş Boş Boşkarması rahbarlarının masuliyetlisini tayinliydi. Kekin biz ular bilan uçraşamız, anjuman o'tkazamiz. Hatta bugün Kuruluş Boşkarması boşluğu anjumanda katnaşmadı. Nazorat İnspeksiyası karasak hammani qo'liga olgan. 30'da 40'da odam Nazorat İnspeksiyasının xodimlari o'tiribdi qarang. Anjumanda fakat rahbar bo'lsa bo'ldi bizga. Biz rahbarga savol bersak, xodimlarga yo'llayapti. Agar biz rahbardan noqonuniy qurilish bo'yicha biror narsa so'raymiz desek, u yoqda olib kelgan aholi bir 5-6 ta fuqaroni olib kelyapti-da, tarafkash qilib, ular bizga u savolni berdirmayapti. Siz aytasizki, nimalar bo'lyapti? Xullas ko'ring, o'zingiz baho bering, kuzating, agar haqiqatdan xalq manfaati barcha narsadan ustun bo'ladigan bo'lsa, biz baribir oxirigacha xalq manfaati ustunligini joyiga qo'yamiz deb o'ylayman. Hozircha qisqa videomizni kuzating, kelgusida to'liq matnini biz sizga ma'lum qilamiz, o'zingiz kanalimizda ko'rasiz uni, xudo xolasa. Boshlashdan oldin savolga aniqlik kiritib olish kerak edi. O'zi Xorazm viloyatida qurilish bosh boshqarmasi kim? Ya'ni qurilishlar uchun mas'ul odam kim? Qurilish nazorat sohasida inspeksiyami yoki qurilish bosh boshqarmasimi? Biz savolni kimga yo'llaymiz? Shunga aniqlik kiritilik. Kim javob beradi? Siz nimaga slaydda ko'rsatmadingiz shuni deyapman men sizga. Men undan xabarim bor, sudda ham qatnashganman. Yaxshi, o'rab ko'rsatamiz. Gapni cho'zmang. Aka, to'xtatmang. Siz gapni cho'zmang. Biz savol javobga o'tdik. Siz javobga qisqa javob bering savolga. Belazi qasim, men eng zo'r mavzuda belazi shuni avtoritet xodimlari kelas ishlamaydi degan avtoritet xodimlari to'g'ri aytsam, tubo'ylar belazi aytdilar. Hozir aslida opozitsiya ishlab qo'ydilar, xulosa qilib qo'ydi. Lekin sizlar bera tursizlar, hamma o'ta qarshi o'qisizlar. Qurilish nazorat qilib davom etasizlar. Yo, yo, adres kim aytdi? Men adres javlamayman. Javlama, bir-birimizni hurmat etib gaplashaylik. Yo'q, hurmat etadigan doirada tik. Yo, yaxshi. Belazi nima qilsanmi? Bir tashkilot bir narsa aytaman. Sizlar sotda yurisvatsan, tavuqdan bizda sot qatnashib bo'ldi. 27 oktyabr kuni bizda qurilishni bechor qilganmiz dedingiz, to'g'rimi? Ofertani, to'g'rimi? To'xtatganmiz. To'xtatgansiz. Bir tomonlama ofertani bechor qilsa haqqingiz bormi, yo'qmi? Yo'q, men shuni aytdim bo'ldi. Siz fashiyu deb gap topdingizlar ma? Yo'q, sud shu bo'lsa sotlasamiz hali. Siz nenani topdingiz hozir meni? Protokolimni noqonuniy deb gap topdingiz. Sud fashiyu deb turdi, to'g'rimi? Siz 27 oktyabr kuni ofertada shartnomani bechor qildim deb qo'ysiz, to'g'rimi? O'diksini. Yaxshi, shaharxalq kodeksi kerak bilmayman, bilaman men o'zim. Men kerak. Bilaman, men sot chekman. Oyoq fantish berdim deb turdi, to'g'rimi? Pochtada. Nasi buni pochtada yagansiz? Kim bu shuxlim atib kim bu? Kimni? Shuxlim atib kim bu? Men topmayman bu odamni. Keyin so'ranglar buni. Yo'q, men sizlarga adovatim yo'q. Prosta qonunni o'ylab, bu yerda xalq desiz, pok desiz, mana mulkim bu. Men mulkimni xohlagancha tasarruf etaman, yaxshimi? Sizning qarangda. Mag'rab, mulkingiz bu deydi. Mening o'zim mulkim. O'zim mulkim emas. Mag'rab. Maqolga guzari bo'lsa, inang qadasi qolib keladi. Inang men aytdim. Bizlar ham yelgan bu. Bizlar ham olganmiz. Buni aytib turgan bizlar, inang hamma tiki bor. Inang g'asil yer. Buni tushunasizmi, Azim aka? Buni tushunasizmi? Hamma tiki g'asil yer, inang hamma tiki ish olamay yelgan. Bizlar ham bergan, bu ham yelgan. Hamma tiki shu g'asil yer. Qana uncha balan qirib. Yolg'onni olmadim deb turibdi. Yo'q, inang sizni vazangizni qo'ying vazangizni. Vazangizni boshqa yerga qo'yaman. Imondan mulk shakllanganligining to'g'risida mening yerim bor. Beri tas Yaxshi, bir narsa aytaman. Yaxshi, o'tirib tur hozir misol aytaman. Men bir narsa so'lab qo'ying, keyin chiqib ketaman bu yerdan. Yaxshi, chiqib ketaman, navbatsangiz. So'lab qo'ying, keyin ketaman. So'lashaverasizlar, bu yerda bo'sh gaplar bo'lyapti, to'g'ri? Mulk shakllangan. Bu yerni men behudadan behuda dom qilmadim. Oxirigacha eshitinglar meni. Keyin ularga xulosangizni berasiz. Men sizlarga lichna da'vatim yo'q. Sizlar prosta meni noqonuniy qurilma deb gap topdingizda erishdingizlar. Men shuni aytsam qatdi. Mulk shakllangan. Bu yerda futbol maydonchasi bor edi. Bu yerda bolalar maydonchasi yo'q edi lekin. Bolalar maydonchasi menikimi? Yo'q, xo'p, yaxshi buni. Buni sizdan yaxshi bola biladi uni. Bizlar banda gaplashib qolar, keyin banda gaplashaverasizlar. Bu yer ta'sirchan soliqqa tushdi bu yer. Bu yerni yilini 40 kundan so'ng soliq chiqadi bu yerni. Buni kim to'laydi? Rasulbek aka? Men to'lab keldim buni. Men to'lash jonima degandan keyin bu xalq o'tirgan futbol o'ynatsin dedi menga. Bekazar so'lab qo'ling, iltimos. Mana shu yerdan keyin to'xtab turingiz. Qarab ketamiz keyin. To'xtab tur. Siz sotib olgan changgacha hozir men xusol tushuntirish. Ha. Men so'lab qo'ling, keyin so'langlar. Siz so'ladingiz, eshitdik biz, to'g'rimi? Sen meni oylamasan. Men sizga so'lanmayman, men sizlar ishim yo'qman, yo'qchisiz. Sizlar ishim. Inang, mana inang, hozir bola topib qo'ydi. Javob, iltimos. Yaxshi, men ham so'lab qo'ying, iltimos. Qarsa savolingiz bir. Inang, meni savolim, inang, meni savolim hozir, inang. Men 20-mart kuni 2020 yilda qarorim chiqqan. O'zimni yerimni rekonstruksiya, o'zgartirish bo'yicha hokim qarori chiqqan.
Kim kaçın kararını bir çarkıldı, sotlaştı, bize kanatlandırıp verdi. Bedene Vilayet Arkitektura Baş Başkarması kulata berk götü. Ben o ilime baş başkarma, buradan üstü var mı? Üstün dura mı? Bunda kulata berk götü. Şakarsal normatif nelerine gelene, şeyin kalana. Hem böyle doğru gelene vecbe oturttu. Bunu sizler, Aybeka dizen, bunu üzerinize beresten mi? Ya kanun dairesinde görüp beresten, kanundan çıkıp üzerinize vekalatlarınızdan çıkıp. Oldu mu? Belgen mi? Oldu mu? Doktor durun ya. Yaxşı verdi. Kim? Yaxşı durun indi işte mi yapın bana? Verdi, verdi doktor tuttum. Kim? Bana gap taptığınızda senin suya ürenirse imkanetin yok hep gap taptığınızda. Ben bunu kim taptım? Şu aklımda bunun içine tikilmeyene ki. Apızımızın içine. Ben de berk ettiğine. Kanalizasyaya ürenir. Yaxşı, kanalizasyaya biz hak veremez. Ağzı artık ürenmeyi yapıp çetiremezse biz hak veremez. Sen onun için de nakarını kurmadan gap tapmanın abicim.